hech qachon odamlar egasini baxtli qilmaydi. Chunki chegarasi yo'q. Undan keyin yana boshqa narsa. Shunaqa. Ishi bor odam deydi, ishidan bezor. Ishi yo'q odam ishim bo'lsa deydi. Yosh odam katta bo'lsa deydi, katta odam yosh bo'lsa deydi. Xuyur odam chiroyli bo'lsa deydi. Chiroyli odam shikoyat qilib yuradi. Chiroyli bo'lsa ham. Bolasi yo'q odam bolam bo'lsa deydi. Bolasi bor odam o'zidan bezor bo'ladi. Ya'ni hamma toifa baxtsiz bo'ladi, nari toifa uni yaxshiroq deb o'yladi. Bu narsani eng ko'p bu narsaga olov yoqadigan bizni asrimizdagi fojia bu ijtimoiy tarmoqlar. Ijtimoiy tarmoqlarga hamma o'zining hayotini eng yolg'on va eng yaltiroq va eng chiroyli bir suratda paydo qilib turib qo'yib qo'yadi-da, nari tomon ko'rib aytadiki, mana baxtligini qarang, mana baxtsizligini qarang. Chunki uning senga ko'rayotgan baxti yolg'onning filtr ostida berilgan. Yolg'on filtr bilan berilgan senga. Sen o'zing hayotini filtrsiz yolg'on ostida ko'ryapsan. Oqibatni unga qiyoslab turib, qiyoslash oqibatida o'zing baxtsiz qilyapsan.